İslam'a kamera, köpçülüğü tanıydı bana. Uzlarını hazır gibi ayıttı, çırağıyla çırağıyla koşullar bile amulatçılarımız köylülerce ayağın insan. Orada da kütletim oluyordu. Amulatçılar talep ve taklifler gibi binaen, Zohtaki üstadan iki kadar kofiyeli söz eşitlerimiz. Karımdan şilası var idi. Yattı da yar buldu. Voy alam can alam. Bir gelin gel ki maalesef. Apo me. Ama sen şu. Assalomu alaykum. Dalina TV nashadi obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Borlaringizga shukr. Alloh rozi bo'lsin. Barchalaringizdan juda xursand bo'laman. Shuncha odamni qo'llab-quvvatlab, shu meni ko'rib turgan ko'zlaring hech qachon dard, alam, qayg'u, hech qachon ko'z yosh to'kmasin ilohim. Xudo xolasa mana Namanganda, ya'ni vagondagi oila uchun qurilayotgan imoratga yetib kelganmiz albatta. Mana bu yerda ustakalarimiz shiddat bilan ishda olib borishmoqda. O tepada ana, hurmatli obunachilar. Bu yerda endi qana ishlar bo'layotganini hozirlarga bir qator tanishtirib o'taman. Xudo xolasa endi juda ham ajoyib ishlar bo'layapti, o'zlaring guvoh bo'layapsizlar. Xudo xolasa mana to'r xona uyni tomiga harakat qilib, tomini boshlangan kechadan aka. Assalomu alaykum, azizlar, sizlar majaliyasizmi? Xotamga kelyapsizmi? Qay bor kelyapsiz? Kelibdimi? Ani bozam bilan bir joyga borib keldik. Boja boja deb ba'zi shogirdlar bilan jahazlashamizda. Ha, shu. Tinchmisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Mana kuni kecha videolarni ko'rgan bo'lsangiz, juda ham ajoyib videolar bo'ldi. Haqiqatan ustakalarimiz ancha kayfiyatini ko'tardik. O'zimiz ham kayfiyatimiz ko'tarildi. Video chiqqan, ha. Ko'ringlar, Mansurbek o'z kanalida shu ustakalarimizni bir joyga, ya'ni ujinga bordik. Kecha videoda aytib o'tilganidek, shu bir akamiz pul jo'natgandir, biz ajoyib tarzda shu videolarni oldik va joyladik, marhamat qilib ko'rishinglar mumkin. Albatta. Bu yerda esa ko'pchilik va obunachilarimga mana kecha kommentariyada ham qiziqishibdi. Xullas shu joyda qanday ish jarayonlar o'zi ketmoqda, nimalar bo'lyapti endi, chiroyli qilib bir qator tanishtirib o'ting deyishibdi. Hurmatli obunachilar, endi o'zim bilganimcha sizlarga tanishtiradigan bo'lsam, bu yerda mana yerda olingan 2000 dollarga mi deb aytib o'tgan? Ha? 2000 dollarga olinganmi deyapti? Bu yer 2000 dollarga olingandi. Uzr, qonunlik buqotda. Ha, lekin bu 2000 dollarga bu yerda ajoyib endi bu bir qovush qoldi, atak bu yerda 2000 dollarga uy yer top bo'lib bo'lmaydi. 400 ya? Bu 400 ha. 400 yerda. Endi shu ozgina jarli bo'lganligi uchun endi ozgina o'sha baribir plus minus bo'lib ketdi, 3000 ga borib qoldi. Chunki tekis yerga qurganingiz boshqa, ha. Va unaqa joyga qurganingiz boshqada, chunki sal uklonligi bor. Bu yerga zakka bilan Samsung ishlatishimizni o'zi 2.5 million 3 million qarab ketib qoldi. Mana betonimizga ham ozgina ko'p ketib qoldi, padushkalarga va boshqalarga. O'shani hisobiga ozgina 3000 dan ozgina o'tib qoldi-da. Stavkasi bor, boshqasi bor. Endi o'sha fundament quyildi, mana to'r xona uyni chiroyli qilib ko'tarildi, sesvalarni quyildi, hurmatli obunachilar. Polga, ya'ni laga deyilarmidi? Polga. Lagalilar ham qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Mana sizlarga ko'rsatay baqoli. Mana hurmatli obunachilar, bu yerda bir akamiz, ya'ni chustka zakaz qilib, popkamiz chustkami? Xullas, bu Perevali yo'lidan olib kelgan. Ha, Perevali yo'lidan mana chiroyli mana pechkani berib olganlar. Alloh rozi bo'lsin. Ikkita uyni istadi. Mana menga juda shaxsan o'zimga yoqdi, chunki hozirgi paytda ko'p joylarda gaz yo'q. Hurmatli obunachilar, to'g'ri aytayapmanmi? O'tinmi, gazmi yoqsa bemalol shu ikkita uyni istaveradi. Mana to'sirliklar tashab, vassalar qoqib qo'yilgan, ba'da mana pol uchun lagalar qo'yib qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, endi mana
Bu yerde kanaka kanaka konala ozda sizler ko'rsatadigan bo'lsam, mana birinchisi mehmonxona. Ustan necha metr edi bu mehmonxona? Mansur aka? Ustan necha metr? 6 metr. Umid aka bilarkanlar. 590. Bu mehmonxona obunachilar shu 6 metrga, shu uzunligi 6 metr. Qanaqa tursin? Hayrola nima qilsizlarmi loyda? Hurmatli obunachilar, bu mehmonxona 6 metr, undan keyin mana necha metr mansubxona mana Bu 4.5. Bu 4, mana shu 4.5. Ha, bunisi 4.5, bunisi 4. Mana bunisi 4.5. Bunisi eshigi 2 xonaniki bitta, o'rtada mana kirganlaringda koridor bo'ladi. Mana hammo. Va to'g'rida hammom mana eshiklari bilan chiroyli qilib berishdi. Yana u yerda dimaxoda bor, bu kanalizatsiyasi bor. Bu yer hammom bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bu yerda mana 4.5 metrlik xona, bu yerda ikkita derazasi bor. A bu yerda esa mana yana shu 4.5 bo'lsa kerak bu xona ham. 4.5. Xullas, obunachilar, shu 4 xona uy bo'ldi. Chiroyli shu oila uchun albatta. Mana ustakalarimizga ham rahmat. Gapi yo'q zohid aka. Hoz chiqaman. Endi tomdagi jarayonlarni ham bir ko'rsatay sizlarga, hurmatli obunachilar. Nimalar bo'lyapti o'zi? Farg'onada yuraman. Mana hurmatli obunachilar, tepaga chiqyapman. Endi sizlarga tepada jarayonlarni oyey ko'rsataman. Mana hurmatli obunachilar, to'sinlar tashab, vassalar qo'qilgan. Xudo xolasa kechagi ishda mana shu to'sinlar tashab, ustagalarimiz vassalar qo'qildi birgalikda. Endi mana oldi tarafga, ya'ni ko'tarib qo'yilgan mana oldi. Hurmatli obunachilar, necha metr ko'tarildi? Usta mana oldi. 75 ko'tarildi. Endi bunga mana nariyog'ida qo'qishyapti. Orqa tarafini mana. Hurmatli obunachilar ko'ringlarmi? Mana bu orqa taraf bo'ladi. Bu yerdan endi mana ne qilib yog'ochlar tashlab, bu orqa tarafini Mansur akam aytayaptilar. Endi g'ishta bo'lmasa ham xatamdan hech yo'q, turnikada to'sib qo'yishimiz kerak. Shamol bo'lishi bor, shabada bo'lishi bor deyaptilar. Chunki g'ish ozroq mana bu yerlarga yetishi mumkin ekan, shu mana mana mashitga endi g'ishta urib qo'yamiz chiroyliroq turishi uchun deyaptilar. Orqani lekin turkada to'samiz dedilar. Endi shunaqa ishlar mana, yuringlarchi. Hayrlisi. Mana ustalarimiz shiddat bilan ishlashyapti. Islom aka mana ko'pchilik taniydi mana. O'zlarini hozirgi paytda chiroyli qo'shiqlar bilan obunachilarimiz ko'nglidan joy olgan inson. Mana zardevorni boshlashibdi obunachilar. Xudo xohlasa mana kecha va'da bergandim to'g'risi. Nazar devordi, urush ancha qo'ldan kelib qolgan, yoqdan bilan so'ramandi. Bo'ldi, hozir obunachilarga bir qadar tanishtirib qo'yay. Xudo xohlasa. Ha, zar devordi urib olsak, xudo xohlasa, loy bosamiz, loy bosdinga kelasizlar. Omerli Umid aka. Salomat bo'ling. Muxlislar tinch bo'lishyapti. Zohid aka. Qalam faqat chizganimi yo, shoirlikdan ham bormi aka? Bom. Mayli. Obunachilar talab va takliflarga binoan Zohid aka ustadan ikki qator qofiyali so'z eshitamiz. Faqat kamerada kelgan aytdi. Bo'laveradi. Kecha sen ham nima aytmadin? Anekdot aytmading. O'sha uchunmi? Birga bir. Usta qolmaydi endi. Topda ustamiz. Tanjoni sog' bo'lsin. Anekdot aytgan keldingizmi? Yo'q, oldin qarash olay zar devordi. Kelib qolsa mayli anekdot ham aytib beray. Shu akalarimiz. Esdan chiqib qolmadimi anekdot? Ish boshlanganda? Chiqmaydi, xudo xolasi esdan. Ovqat yutganda chiqib qolar ekan. Bu ovqat yem. Ha, kechami? Kecha juda ham ajoyib video bo'lgan. Mansur aka boshda aytib o'tganlardek, baliqqa bordi. Endi sizcha sizlar uchun qisqacha aytib o'tay. Baliqqa borib ustakalarimiz bilan rosa maza qilganmiz. Rosa o'yin kulgi bo'lib, kulgi bo'lib. Delfinni yeb qo'ydik. Akula yedik. Akulani qanotidan qiltanadi yo'qida. Sho'rva ichdik. Gapi yo'q. Mansur bek uz kanaliga o'tinglar, to'g'risi gapirib qo'ysam qiziq qolmaydi, ko'rasizlar o'zlar. Islom aka, xolmen endi. Kecha ko'rinmadingiz aka? Birga edik-ku o'sha. Yo'q, ishdaman. Ishda kecha dam o'pdi.
Hali damla oğuldan kaçar Tomas'tan. Bitti kız. Sırıca şu ergeti gitken ekran. Şu ayda. Köyge bak. Aa zoyut kokan. Köyge bak usta. Zoyut kokan onlarla bordum de. Borok ayandılar. Kilinci öyle bakar borga. Sivitil buktu o şarkı. Hali akı karımdaşı nasıl borudur? Kilme? Yat uyda yar, yar buldi. Vay alam can, can alam. Diğer akar ki maalat. Apo me, ama sen şu. Apa da ki toplu geldi o zaman. Ulan şuna kaç yapma ben, abone açıla. Ne oluyor kalıp, işte oğlu boğulma okta. Şu arboliler hey, ne kalıp şu asa. Bana, bunlar da abone açıla. Yapmayın, sana yapmayın diyorum. Sana kimse köpçülük hemen internette. Hatta amcam işçilerim de körse artık. Ustalarım körse yüzlerini körse. Tabaksın kule yapmış bize. Mazakalı körü yapmış videolar izdikerler. Bunu kotor iş başlarmışın alını. Tanıştırıp ottum. Yani ahırda bugün gençlerimiz körse atağımız. Şimdi bu masam aboneçiler. Şu vada verip oynayayım ben uzun. Zarda vardı uğramandım. Daha olası açtık. Kolumdan ki gençler şu üstüne gel. Oradan berişke. Kirishdim olmasam kuzatinglar lekin videoda oxirgacha ko'rayotganlar uchun sizlarga rahmat. Chunki biz shunaqa qilyapmizki, qiziq-qiziq joylarni har doim videoda oxirida qo'yyapmiz. Qani bo'lsam kuzatinglar obunachilar. Aytmoqqa yo'qda ey so'zim ololmayin qoldim ko'zim shunchaki ekan udar bir qarab tushdi ko'zim aytmoqqa yo'qda ey so'zim ololmayin qoldim ko'zim shunchaki ekan udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi qomati udar taqir tur malak deyin johon xur taqdirimga ming shukr jilmayishi ham udar poshnasi taqir tur malak deyin johon xur taqdirimga ming shukr jilmayishi ham udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi qomati udar mashinasi ham udar uchlar qora mersda boyvatcha ekan chista borolmayman matizda mashinasi ham udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi qomati udar qo'llarida iPhone har kuni ko'rsaydim uni qanday aytaman buni so'zlashlari ham udar qo'llarida iPhone har kuni ko'rsaydim uni qanday aytaman buni so'zlashlari ham udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi qomati udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi qomati udar Hurmatli obunachilar mana xudo xolasa mana zardavorlar urilyapti. Qalay chiqyaptikan ko'rsatib qo'yaman. Mana. Siki endi qo'ldan kelgancha balki bir ikkita joyi qiyshiqdir, lekin usta aytdilar-mu, suv olganda bilinmay ketadi. Chiroyli suv qo'ylaring.
Endi mali ikincisiga yaxshi bu. Charchab qolmadingizmi? Yo, charchamadim. Haqiqatda endi ikkinchi marta zardivor urushim. Usta yaxshimi? Bag'dan qarasa tekis-ku. Ha, bag'dan qarasa tekis lekin. Endi ustani ko'zi bilan qaramaysizlar obunachilar buni. Bag'dan, ey, yaxshi bo'ldi deb qo'yavorasizlar endi. Xullas obunachilar, bu yerda mana bizcha joy bilanmi, orqa taraf qoldi, mana bugun oldi taraf bo'ldi. Islom akamlar, ikkita Islom akamga ham rahmat. Birgalikda mana mana shu yerda qildik. Xudo xolasa endi ertaga, ertangi kunda orqa tarafini, bu yo'llarini keyin mana nimaga ko'tarilmagan deyishlay mumkin. Nimaga bu oxirgacha urmadingiz Xatamjon deyishlay mumkin, hurmatli obunachilar. Shu loy bosiladi 2 kundan keyin. Do'st, loy bosiladi. Qurish uchun atalab ozgina ochib ketilgan. Keyin uni oxirgacha urib qo'yamiz. Keyin ha, haqiqatda loyni bosib, loy qurigandan keyin oxirgacha urib qo'yiladi. Lekin bugun rosa mazza qilishlardi-ya, hangomalar bilan kulgular bo'lib rosa. Loylar ham o'zi ozgina qopdi-yu. Ha, tugab qoladi. Endi shunaqa gaplar bu narsalar. Mansur aka ham somon olib keldilar. Mana somonda 14 mingdan dedi-ha? Ha, 14 mingdan oldilar. Bu endi loy bosdi-da. Loy bosdi-da. Lekin obunachilar nima desam bo'ladi? Mol boqish ham qiyin bo'lib qoldi. Demak, 14 ming bo'lgan bo'lsa, somon. Kattasi 28 ming dedim. Bu kichigi. Bedaniki dedilar shekilli. Bilmadim. Beda press deydi. Beda press 28 ming bo'lib qoldi. Xudo xolasa mana obunachilar. Lekin bu somon endi, hali terit qilib beriladi, yem qilib beriladi molga, qo'yga. O'zi mol boqadigan ular bilishadi. Shunaqa gaplar endi obunachilar. Bu yerda Islom aka, charchab qolmadingizmi akam? Yo'q, yordam berib turdingiz, ko'ra charchab bo'lmadi. Endi tanjoni sog' bo'lsin aka, lekin ko'pchiligiz duo qilyapti, lekin hali bir obunachimiz, ya'ni Qumra opa telefon qilib duo qildilar, hamma ustalarni video izdan chiqib, shu tomda yurgan paytimda telefon qilib, hammalarni duo qildilar. Shu ilohim qilgan ishlaringiz o'zi Alloh o'z daryog'ida qabul qilsin. Shunchalik mehnat qilyapsizlar. O'zingizni hissalaringni qo'shib mana orzuroq uryapsizlar g'ishlarda, tomlarda orzuroq qilib beryapsizlar, sizlar ham usta bo'lib turib, ya'ni o'zingizni hissalaringni qo'shyapsizlar deb rosa duo qildilar. Sog' bo'linglar ilohim, kam bo'lmanglar. Choylar bormi, choylar? Ha. Gap yo'q lekin. Bu orqa tarafi ham bo'ldi. Xudo xolasa obunachilar endi orqa sarobni ham ko'tarildi. Endi mana ustagamiz mana buni o'lchaldi. O'lchoq qildinglar? Ha. Obunachilar yaxshi nima? Mana buru qancha ham? Buru 35 chiqadi. Ana oldi tog'ni bu shap narsasi bilan 1.40 ga to'g'ri keladi dedilar. Mana mana oldiga chiqadigan shapga hurmatli obunachilar 135, 140 bo'lyapti. Xudo xolasa. Uni endi ertaga obunachilar o'zlari ko'rsatamiz. Xudo xolasa chiroyli qilib. Mana choyni endi mana tushirishyapti. Tog'am choylar damlab kelib turibdilar. Tog'amga ham rahmat. Duo qilyapsizlar. Tog'a? Sizdan zo'ri yo'q o'zi. Sizdan zo'ri yo'q. Ash choylar ustaganamizni oylardan paydan bo'lib tursangiz bo'ldi ekan. Avvalo yapmiz. Asha biz endi musofirlar ko'radi-yu, shu musofirlar haqiga bir duo qilib qo'ying o'zingiz endi. Ilohim amin. Hammamiz sotgan tukkanimizga Alloh baraka bersin. Bular ham ishlari yurib ketaversin. Alloh akbar. Tanjonlari sog' bo'lsin. Bola chaqalarning orzu havasini ko'rsin. Mayli, kam bo'lmang. Islom aka. Sizdan charchab qolmayapsizmi? Siz yordam berib turdingiz ancha. Rahmat. Lekin ancha mana o'zi nimada o'rganadim, ustoz o'rgatdilar. Atamjon, shu chokini chokiga bostirasiz, ya'ni bittasini bunday qo'ysiz, bittasini bunday qilib qo'yasiz dedilar. Bu yerda mana qanday tekizlashni ham o'rgatishdi, ya'ni rekani olib turib, bunday qo'yib turib, rekaga shuni yopishtirib urib ketaverar ekan, buni ham bilib oldim. O'shanda oldiga ham chiqib ketib qolmadi-da. O'shunaqa ekan. Tekis ham chiqadi. Ha, gapi yo'q aka. Bu uyni ko'rgan sarim hali barini nima ochilyapti, shunchalik ochilmagan qoldi-da. Ko'tarilyapti. Gap yo'q. Chekilar ancha qarashib ko'ring, ancha yurib qoldi ular ham. Ha. Endi qo'ldan kelgancha akam. To'g'ri, biz usta bo'lmasmiz, lekin shu yerda endi qarab turmaymiz-ku. Lekin mana hurmatli obunachilarga ham video tariqasida albatta yurib video qilib ko'rsatyapmiz. Qo'ldan kelgancha endi ishlayapmiz. Endi ko'pchilik noto'g'ri o'ylashi mumkin-da, to'rkasizlar bor, video qilib kelyapsizlar ham deydi mana.
Bizga ham masalan mana ustakalar o'zi aytib turibdi. Endi qo'ldan kelgancha oz bo'lsa-da shu o'zimizni qisqamiz, sarf qilishyapti. Lekin akamga rahmat. Domda o'tirar ekanlar menga o'xshab, umrachilar. Domda o'tirsa-da, lekin mana teshani qo'qiyapti, injiq qilib, cho'tki qilib. Qol qoldim lekin, gapiyo. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam sizlar bilan xayrlashamiz. Hozir bir joyga borib kelishimiz kerak ekan. Şunun için endi sohbet amuzu turdan otta. Doğru halası. Turdan ottu. Turdan ottu bana sohbet am. Doğru halası az bir joyga borib kelamiz endi video klasik kılamız. Doğru halası eğer kılamazsa mazur tutasınlar. Endi bir joyga borishimiz kerak. Keyingi videolarda aytib o'tishim mumkin. Doğru halası obunachilar qo'llab-quvvatlab like, komentariya bosib kelganlar uchun albatta kattakon rahmat. Obuna bo'lmaganlar. Shundoqmi video ostiga qarasanglar podpisatsiya tugmasi bor. Shu podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysanglar, ko'pchilik so'raydi-da, "Xatamjon, bugun video chiqarmadimi? Chiqmayapti-yu, ko'rmay qolibman." O'sha qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysanglar, hurmatli obunachilar, birinchilik bo'lib sizlarga boradi. Birinchi, mana sizlar ko'rib tursizlar-ku, birinchi sizlarga boradi. Eng qizig'i premyera ko'rayotganlar kommentariyada like bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Mana hozir bizni menimcha 500 ta 600 ta odam ko'rayotgan, menimcha endi. Şu 500 ta odam like bossa ham yana 500 ta ko'proq odamga tarqaladi. Endi ko'proq tarqalishini sababi so'rayotganimiz sababi ham bor-da endi. Shu kengroq odamga tarqalsa, shu ehson qilmoqchi insonlar hozirgi paytda kambag'allar kamayib ketyapti. Mana xudoga shukr. Shu kimga ehson qilishini bilmayotgan insonlarga yetib borsa ularni o'z hissalarini qo'shadi. Endi ular qatori shu kengroq tarqalishiga sababchi bo'lgan obunachilarimiz ham hissasi birgalikda qo'shilishdi. Shunaqa gaplar endi obunachilar. Sizlar bilan gaplashaman desam juda ham gap ko'p-da. Juda gap ko'p. Obunachilarim bilan gaplashaman desam efirlarim ham kamida 1 soat 2 soat bo'ladi. Ho'p. Qurilmish qilib. Mana. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr. Thank you.